yillardan buyon Barselona hujumkor va mayda paslarga asoslangan uslubda to'p suradi. Bu uslub jamoaning qon-qonigacha singib ketgan. Barselona dunyo bo'ylab millionlab muxlislarga ega. Jamoa tarixiga ko'z yugurtirar ekanmiz, klubda bir qator noyob iste'dod egalari, buyuk afsonalar to'p surganiga guvoh bo'lamiz. Barsada to'p surgan yulduzlar bir-birlaridan o'ziga xos o'yinlari, estetik yoqimlilikni ta'minlovchi harakatlari bilan ajralib turardi. Yohan Cruyff, Romario, Ronaldinho, Xavi, Andres Iniesta, Lionel Messi. Bular Barsa afsonalari. Xullas, kreativlik degan tushuncha klub yuragiga hamohang tarzda yashaydi. Lekin bugungi videomiz qahramoni mutlaqo o'zgacha futbolchi. U ham juda kreativ futbolchi, ammo uning o'ziga xos harakatlarini biz yarim himoya yoki hujumda emas, balki himoyada ko'ramiz. Carles Puyol. 1983 yil 13 yanvarda Ispaniyaning Pablo de Segur nomli kichik bir provinsiyasida tavallud topgan. Bo'lajak buyuk himoyachining ota-onasi uni kelajakda katta futbolchi bo'lib ketishiga umuman ishonishmagan. Yosh Karlesni iloji boricha fan mashg'ulotlari bilan band qilishga harakat qilishgan. Lekin Puyol baribir futbolni tanladi. Dastlab Karles o'z hududidagi klubda to'p surdi. Yana bir ajoyib ma'lumot, Karles Puyol futbolchilik faoliyatini darvoza chizig'idan boshlagan. Keyinchalik Barsa akademiyasiga tashrif buyuradi. Bu yerda mahoratli himoyachi bilan Barsa murabbiylari ko'plab eksperimentlarni amalga oshirishadi. Va nihoyat Barselonasida Puyol himoya chizig'ida to'p surishni boshlaydi va o'zi uchun eng to'g'ri qarorni qabul qiladi. Futbolchini Barsa asosiy tarkibida to'p surishi biroz muddat cho'ziladi, naqd 3 yil. Chunki o'sha paytlardagi ko'k anor ranglilarning himoyasida Frank De Boer va Mikhail Raitsker bor edi. Futbolchi 21 yoshida va nihoyat Barselonaning asosiy tarkibida debyut qildi. Murabbiy Louis van Gaal unga iloji boricha ko'proq o'yin amaliyotini berdi. Puyolning ajoyib o'yini borgan sari Barsa qolipiga tushib borar, Karles klubni himoyadagi asosiy figurasi sifatida shakllanardi. Puyol debyut El Clasicosda portugaliyalik yulduz Luis Figoga yetarlicha qarshilik ko'rsatdi. Puyolda ishonch va stabillik yuqori ekanligi sezilib turardi. 2004 yilda Puyolga juda mas'uliyatli vazifa yuklandi. Endi jamoa sardori sifatida u katta klubni maydonga olib chiqardi. Karles sardorlik davrida Barsa himoyasi ancha yaxshi ko'rinishga keldi. Ajoyib xarakter egasi bo'lgan futbolchi himoyani xavfdan tozalab tashlardi. Sardor sifatida Karles La Liga, Chempionlar Ligasi kabi yirik turnirlarda zafar quchdi. Uning davrida Barselonada Ronaldinho, Deco kabi noyob iste'dod egalari to'p surdi. Puyol ana shunday futbolchilarni sardor sifatida birlashtirib turdi. Guardiola jamoa murabbiyi bo'lgach klubga Gerard Pique taklif qilindi. Puyol bilan birgalikda nisbatan yosh Pique himoyada ajoyib tandem hosil qilishdi va o'sha mashhur Barselonaning himoyasi shakllandi. Puyolning xarakteri juda zo'r edi. Uning xarakterida kurashuvchanlik yuqori o'rinda turardi. Ba'zi futbolchilarga o'xshab ayyorlik va quvnoqlikka uncha berilmasdi va eng asosiysi Karles raqibga doimo hurmatda bo'lar, jamoadoshlaridan ham shuni talab qilardi. Barselona Puyol boshchiligida 4 yil ichida 14 ta trofeyga ega chiqqan. Puyol termada ham xuddi klubdagidek stabil va ishonchli tarzda o'yin ko'rsatardi. Qizil Furiya bilan futbolchi Yevropa va Jahon chempionligini qo'lga kiritgan. 2010 yilgi mundialda Qizil Furiyaning chempion bo'lishda Karlesning o'rni beqiyos. Musobaqaning yarim finalda aynan uning boshi bilan kiritgan goli Ispaniyani finalga olib chiqqan. Finalda esa bilasiz, Iniesta'ning Niderlandlar darvozasiga ekstra taymda kiritgan goli Ispaniyani azaliy orzusi ushalishiga sabab bo'lgan. Bir so'z bilan aytganda Karles bir futbolchi orzu qiladigan hammasi o'rnini yutgan. Uning o'zi ham karyerasi ham katta hurmatga loyiq. Har qanday holatda ham Puyoldan oliy janoblik hissi yiroqlashmagan. Futbol jamoatchiligi Karlesning yorqin o'yinlarini aslo unutmaydi. Ko'rganingiz Onside UZ sayti video blogi edi. Kanalimizga obuna bo'ling, biz sizga eng yaxshilarini ulashamiz. Ko'rishguncha.